Bismillahirrahmanirrahim ve salatu vesselam ala Rasulullah ve ba'd. Rasulullah sallallahu aleyhi ve sellem cemai duo qilganliklari istisqo paytida yomg'ir so'ragan paytlarida duo qilganlar. Va o'zi umuman olganda Rasulullohning siyratlariga qarasak, Rasululloh sallallohu alayhi ve sellem duo qilganlarda sahobalar albatta amin deb turishgan. O'zi duo mutlaq o'zi eshigi ochiq bo'lgan narsa. Duo mutlaq eshigi ochiq bo'lgan narsa. Agar hozir men duo qilsam, sizlar amin deb tursalaringiz, bid'at ishni qildi deb hech kim aytolmaydi buni. Chunki duo asli joiz va asli jamoat bo'lib duo qilishlik bor. Alloh taolo Qur'onda aytdiki, Musa alayhisalom duo qilganda ey Robbim, Fir'avn va uni lashkarlarini, bularni dunyosi ularni g'ururlantiryapti. Ularni Robbana tumis ala amvalihim washdud ala qulubihim fala yu'minu hatta yarawul azabal alim. Ular qattiq azobni ko'rmaguncha iymonga kelmaydi deb duo qilganlaridan keyin Alloh taolo aytayaptiki, qala qad ujibat da'watukuma, ey Musa, sizlar ikkolaringni duolaring ijobat bo'ldi deyapti. Duoni Musa alayhisalom qilgan. Lekin da'watukuma, ikkolaringni duolaring deb Harunni ham qo'shib aytayapti, Harun alayhisalomni. Demak, Musa alayhisalom duo qilganlar, Harun alayhisalom amin deb turganlar, ikkalasi ham duo qiluvchi bo'lyaptilar. Ya'ni Alloh taolo duo qilinglar, ud'uni astajib lakum degan Rasululloh sallallohu alayhi vasallam duo qilganliklarida, masalan, qabrlarda ustiga borib duo qilganliklari yoki bir majlislarda urush nimalarida yomg'ir so'raganlarida duo qilganliklarida qachon duo qilsalar sahobalar amin deb turgan. Buni qachon bid'at bo'ladi? Bu tariqatun fiddin bo'lib bir shuni qilmasa sunnat tark bo'ldi deydigan darajagacha chiqib qolsa bid'at bo'ladi. Hozir masalan agarda shu majlisdan o'zi kafaratul majlis duosi bor. Subhanakallohumma bihamdik nashhadu an la ilaha illa anta nastag'firuka wa natubu ilayk. Shu duosini o'qib hamma o'zicha o'zi o'qib turib ketadi. Endi bir jamoaviy duo qilib, jamoatda haqiga bir duo qilaylik deb duo qilsak, men duo qilsam sizlar amin deb tursalaringiz, bugun bir qilsak, ertaga bir duo qilsak, 3-chi kunida turamiz desa duo qilmadik-ku desak. Duo qilmadik-ku desa ha, duo qilish kerak edi aytganday deb turib duo qilinsa shu darajagacha bo'lib qolsaki, bu xuddi namozlarni sunnati dey, masalan peshin turaga sunnati ravotib bo'lib turib joyiga tushib qolganku, shu darajagacha bo'lib qolsa bu bid'at shaklini olib qoladi. Ammo bu darajagacha tushmay mutlaq qilinaversa, mutlaq narsalarga mutlaqligicha amal qilinaveradi. Mutlaq narsalarga mutlaqligicha amal qilinadi. Rasululloh sollallohu alayhi vasallam duo qilganlar, sahobalar duo qilgan, bu salaf solihinlardan bizga silsila bo'lib kelayotgan narsa, duo qilishlik bor bu. Biroq duo qilganda boshqa bir kishi amin deb turishligi bor bo'lgan narsa. Asli bor bo'lgan narsa bu. Allohu alam. Qachon bid'at bo'ladi bu? Bir diniy bir shaklda olib qolsa, ya'ni shuni qilmasa bo'lmaydigan darajada bo'lib qolsa, masalan ba'zi bir diyorlarda namozdan keyin duo qilishliklar bor. Jamoaviy bo'lib. Agar duo qilmay tursangiz, siz namozni yarimini tashlab ketdi deydigan e'tiqodga kelib qoling. U bir marta duo emas. Bir marta duo qilinadi, keyin jamoat taqiga duo qilinadi, keyin xolis duo qilinadi. Chiqqandan keyin tashqariga chiqib yana aylana bo'lib turib, o'sha yerda yana bitta duo qilinadi. O'shangacha ham ketib qolishingiz kerak emas. Agar o'shangacha ketib qolinsa, siz namozni ba'zi bir juzlarini tashlab ketgan e'tiborga kirib qoldi. Ana bu bid'at bo'ladi. Bu darajagacha chiqib qolsa, bu ish bid'at bo'ladi. Ammo mutlaqligicha duo qilib turib, birodarlar bir duo qilaylik deb turib duo qilaversak, masalan, qolganlar amin deb tursa, buni hech qanday inshaalloh bid'at joyi yo'q, chunki asli bor bo'lgan narsa. Qo'l ko'tarish masalasi Rasululloh sollallohu alayhi vasallam qo'l ko'targanliklari bu urush paytlarida va yomg'ir so'ragan paytlarida qo'l ko'tarib duo qilganlar. Qo'l ko'tarib duo qilganliklari. Qo'l ko'tarishda ham agar xuddi hozir ketgan masalamiz bu. Agarda bu qo'l ko'tarmay duo qilsa bo'lmaydi. Albatta qo'l ko'tarishimiz kerak degan darajagacha chiqib qolsa, buni ahli ilmlar unaqa emasligini ko'rsatib berish kerak bo'ladi odamlar o'rtasida. Yuzga surtish masalasi, qo'lga ko'targandan keyin yuzga surtish masalasida Ibn Umardan kelgan, Rasululloh sollallohu alayhi vasallam aytganlar, Rasululloh sollallohu alayhi vasallam qachon duo qilsalar qo'llarini yuzlariga surtmasdan tushirmadilar degan. Bu hadisda Ibn Hajar Hasan degan. Hadisda Hasan deganlar, ya'ni Hasan degani amal qilsa bo'ladigan hadis. Va uni ta'lilini ham aytganlar, Ibn Hajar shu hadisni keltirgandan keyin buni bir vajhi ham bor, chunki duo qilinganda qo'lga bir rahmatlar bo'ladi, o'shani yuzga surtishlik bu asli shariatda bor bo'lgan narsa deb aytgan. Shu hadisda Hasan degan Ibn Hajar, masalan, katta olim kishi, muhaddis kishi,
hadisda hasan deyapti, shu agar shu hadis bilan kim agar qo'lini yuziga surtayotgan bo'lsa shu sunnatga amal qilgan bo'ladi, rasululloh sollallohu alayhi vasallam qilgan ekanlar deb. Kim endi bu hadisi doif desa, masalan ba'zi hadis ulamolari bu hadisi doif deyishadi, amal sobit bo'lmaydigan darajada doif deydi. Agar hadis doif bo'layotgan bo'lsa bunga amal qilinmaydi, duo qilib turib qo'lini yuziga surtmaydida qo'lini tushirib ketaveradi. Qo'lini yuziga surtganlar shu hadisda hasan deb shu hadisga amal qilib turib surtadi. Demak ikkalasini ham o'ziga yarasha bir vajhi bor. Shu uchun kim agar bu olimga ergashgan bo'lsa, hadisda doif deb bilsa unga amal qilmaydi, hadisda hasan deb bilsa unga amal qiladi. Amal qilganga amal qilmagan odam bir birini ma'lumotlashligi bu noto'g'ri narsa bo'ladi. Xuddiki Hanafiy mazhabdagi odamga Shofiy mazhabdagi odam, nega sen qo'lingni kindigingni pastiga qo'yyapsan, sen nega sen o'zing ko'kragingni ustiga qo'yyapsan deb ikkita mazhab bir biri bilan talashganiga o'xshaydi bu narsa. Allohu a'lam.